Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan juda mazali va vitaminlarga boy dimlama tayyorlaymiz. Dimlama bu milliy taomlarimizdan biri bo'lib, har bir qoshig'ida iliqlik, mehr, muhabbat bor. Avvalo dumba va go'shtlarimizni to'g'rab olamiz. So'ng kartoshka, sabzi, piyoz, karam, pomidor, bolgarskilarimizni to'g'rab olamiz. Qozonimizni tagini yoqib, bismillah deb qozonimizga to'g'ralgan dumbalarimizni sekin joylab chiqamiz. Orqasidan ozgina yog' qo'yamiz. So'ng go'shtlarimizni ham birin-ketin terib chiqamiz. Chesnoqlarimizni ham to'g'rab, go'shtimizni ustiga solamiz. Undan keyin to'g'ralgan pomidorlarimizni joylab chiqamiz. Orqasidan to'g'ralgan piyozlarimizni, tabga ko'ra ozgina tuz sepamiz. To'g'ralgan bolgarskilarimizni ham joylab chiqamiz. Qizil, ko'k bolgarskilarimizni chiroyli qilib teramiz. Yana piyoz solamiz. Sabzilarimizni ham joylaymiz. Kartoshkalarimizni ham terib chiqamiz. Yana pomidorlarimizni joylaymiz. Ozgina chesnoq, piyoz, endi esa paprika, zira, kashnich, ziravorlarimizni solib, yana tabga ko'ra ozgina tuz, murch solamiz. Lavr yaprog'i, kashnich, ukrop, ko'katlarimizni ham ustidan sepamiz. Va to'g'ralgan karamlarimizni joylab chiqamiz ustiga chiroyli qilib. Ustiga ozgina tuz sepib,
ustiga salqin suv yoki sabzavot sharbati quyamiz va qozonimizni yopib sekin asta o'z bug'ida dimlab pishiramiz. Bu paytda uyning ichini shunday xushbo'y hid qoplaydiki, yurakni yayratadi. Go'shtni yumshab, sabzavotlarni bir-biriga aralashtirib ajoyib ta'm uyg'unligi hosil bo'ladi. Va mana issiq, to'yimli va foydali dimlamamiz tayyor. Bunday taomni oilangiz bilan dasturxonga torting. Har kim bu lazzatdan bahramand bo'lsin. Dimlama bu nafaqat taom, balki mehr va pazandalik san'atining timsoli. Barchangizga yoqimli ishtaha.